Bosib. Saturatsiyani ko'taring, saturatsiya pasayib ketyapti. Kislorod konsentratsiyasini oshiring. Kislorod konsentratsiyasini oshiring. Konsentratsiyasini oshiring. 80%gacha ko'tariladi. 70%.